Assalomu alaykum akalar. Bugun sizlar bilan Said Valiyev. Akalar, bugun sizlar bilan SFG 2 o'yinini o'ynab maza qilib dam olamiz. Akalar, hozir bizlar 32 ta botni qo'yib olaylik. 32 ta botga qarshi bir o'zim o'ynayman. Hozir настройкасini to'g'irlab olay. Давай terrorist bo'lib o'ynaymiz. Qaysi kartada o'ynaymiz? Давай desert. Ketdi. Birinchi Digo olamiz. Давай. Tezroq chiq. O'ldirib qo'yishmasa bo'ldi. Bu yoq toza. Yo, bratan. Bu yoqda ham bitta o'tiribdi. Shu yoqda ham bitta o'tirgan bo'ladi. Bo'ldi, ko'rdim. Mana bularni o'ldirish kerak. Tezroq, tezroq. O'qla, o'qla. Yeah. Qaysi biri otdi? Crusher. Bo'ldi, keyingi raundda ko'ramiz. Keyingi raund boshlansin. Qo'yib qo'ydi, cho'zib tashladi. Bitta o'qda бронежилет. Molot olamiz, keyin bu yoqdan kalash olamiz. Orqa tomondan boramiz, shu tomondan sekin. Bu tomondan pastga bekinishga joy yo'q. Bu tomondan bitta molot tashlayman, hammasi yonadi. Xato ketdi-da, qiyshiq. Yo'q, o'tdi. Ye, rahmat. Bitta raundni to'liq olgunimcha o'ynayman-da. Shu o'yinni. Давай. Yonib kelishyapti. Xuddi shu narsalarni olamiz. Ketdi. Bu tomondan orqadan. Bu yoqqa bitta molot tashlab qo'yamiz. O'zimiz keyin sekin orqadan nimadirlar qilmoqchi bo'lamiz-da, chichaveramiz. Cho'chib tashlashdi mana. 27%cha. Muhim orqadan urib qo'ymasligi. Tezroq, tezroq. Mana bu yoqda bitta. Orqadan keldimi? Yo'q. Kim otdi? Shu otganda. Normal, 12tasini o'ldira oldim bitta. Doim shu uchalasi. Ketdik. Bu safar ko'prog'ini olishim kerak-da, ko'proq o'ldirishim kerak. Bu qolmaydi bo'lmasa. O'sha. Qanday bular otib qo'yishyapti? Ey. Nimaga bunaqa bo'lyapti? Yo'q, krisalik qilib o'tiraymikin? Bitta joyda krisalik qilaman. Yonishini qaranglar. Давай, krisa sila. Krisalar legenda. Bu yoq опасный. Shu yoqqa bitta tashlab olamiz o'zimiz sekin pastga tushib olib. Kelishmayapti nimagadir. Ana, ana, ko'rdim, ko'rdim, ko'rdim. Tegmayapti. O'qla, o'qla, o'qla. AVP E. Mayli. Ko'z yumamiz. 5 ta raund 51 ta kill. Давай. Chidasa bo'ladi hozircha. Endi chidab bo'lmaydi, molotimiz yo'q. Давай. Shu yoqda shundoq o'tirasam. Nimaga endi? Ey. Pulemyot olaymikin? Yetmaydi, 5 tagina kill qildim. Yaqinda bu avtomatga ham pul yetmay qolishi mumkin. Yetarkan. Endi kellaring. Pulemyotni ko'rsataman sizlarga hozir. Bu o'ldira olmasam. Tegdi. Orqadan bosib ketdi. Va. Sochib tashlashdi-ku. Pulemyotni olamiz, buni olamiz. Davay. Yo. Opasni yo'q. O'tiraman shu yoqda. Nima endi bu, nima edi bu? Mazam qochirardi, yotish qara. Ideal. Nima olamiz? Avuk. Shu qoldi endi. Bundan boshqa iloji yo'q. Ko'proq pul yig'ish uchun. Tezlashish kerak, tezlashish. Ana, Allohga shukr, yana o'ldirishdi. Nimaga endi bunda bitta raund to'lig'i bo'lmayapti. Nima qilsam? Nima, qaysi avtomat bor? Qaysi biri? Harakat. 4.16 olib o'ynab ko'raychi. Shu yoqdan boraman sekin. Yo'rg'alayman. O'tira olaman. Assalomu alaykum. Tizillatib ketdi bu yoqdan bir. Yiqilib ham tushdi. Sekin. O, brat. Ne yaxshi, oldingidan sal yaxshiroq. Ketdi bunisi ham. Bunisi ham ketdi. Bunisi ham ketdi. Muhimi orqadan otib qo'yishmasa bo'ldi. Bitta brat o'tiribdi. Bu yoqda bitta, bu yoqda ham bitta, bu yoqda bitta, mana bu yoqda bitta. Bratanim o'tiribdi. Mana bu yoqda ikkita brat keldi. Orqa to'lib ketgan bo'ladi. Bitta bor ekan. O, brat. O'ldi. Bunisini ham otdim. Endi kimlar qoldi? Bu yoqda hech kim qolmadi menimcha. Uy ichida yo'q. 6 ta. Davay. O'l. Davay, ketdi. Shu pastda bitta o'tirgan bo'ladi, javob. Mana bu yoqda-chi, bu yoqda yo'q. O, brat. Bu yoqda yana bitta o'tirgan bo'lishi mumkin. Ochib olamiz. Oxirgi 3tasi. Ochadroq bo'lib sakrab chiqamiz. Qani qayoqda ekan endi ular? Bu yoqda yo'q bo'lsa. Vaqtimiz hali ancha bor. Bemalol yetadi. Sekinroq, sekinroq. Taq etib bittada cho'zib qo'yishlari mumkin-da. O'shaning uchun Qani endi ular? Qayoqqa ketdi? Nimayamdirdik. Personajimiz latta o'zimiz lo'q bo'lgandan keyin. Ketdi, bu safar sal qattiqroq o'ynash kerak. Qayoqdan boramiz? Bu yoqdanmi? Sal opasniyroqda bu yoq. Yoqmayapti shu yoqdan borish. Ya, ana to'kishni boshlashdi. Bu yoqdan mana. Bu yoqdan ham ancha-munchasi kelib qo'ygan ekan, xudo xohlasa. Yonishlarini qara, kayf qilib yonib kelishyapti. O'sirsam bo'ladi hozir birinchisidagi. Endi seriozni arushaga o'tmasak bo'lmaydi. Qiynab qo'yishni boshlashdi bular. Nimasini ko'rasan avtomatni? Hop, hop, hop. O, brat. Tezroq, tezroq. Ketdi bu ham. Qurishda o'q bor. Shuni orqasida ham bitta o'tirgan bo'ladi. Ya, qochib ketdi. Shu yoqda bitta bor, 100%. O'qiga qaramanman-ku. O'qiga qaramanman. Orqadan ham bitta turgan ekan. Ehtiyotroq bo'lish kerak edi. Ko'rmadim. Yomon bo'ldi. Pichoq siyla. Shu yoqdan, shu yoqda o'tirsam, chiqqanini otib tursam, keyin bu yoqqa o'tsam. O, brat. O, brat. Mana. O, brat. Mana bratlaring. Ey, o'la, latta. Yotish qara. Orgazm bergan ayollarga o'xshab yotibdi. Ketdi. Ko'payib ketishdi. Yani ровно 7 bor ko'rishodilar. Bunisi o'ldi. Bunisi ham ketdi. Bu brat ham ketdi. Hech kim yo'qmi? Hech kim. Shu orjam zo'r ekan. Sekin sekin tiqillatib, shoshmasdan otishgan zo'r narsa ekan. Ha, zo'r narsa ekan. Hamma yotishgan. Zo'r yotibdi lekin. Orqadan bitta Qodirali kelyapti. Ketdik. Maydalab tashlaymiz RPG bilan. Pam pareram pam pareram pam pareram param. Pam pareram pam pareram. Cho'zib tashlashdi. To'xta. Boyagi orujak bilan sekin orqadan kelaman. Shu yerda sekin kelaman. Shoshmasdan. Shoshsam zo'rlab qo'yishadi. Shu yoqda o'tirib olamiz. Keyin sekin sekin tiq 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 tiq. Ana bo'ldi. 10tasi jo'natib. Muhimi shoshmaslik kerak. Bu yoqda bitta brat o'tirgan bo'ladi. Bu ham ketdi. Buni ham o'ldiramiz. Bu ham ketdi. Muhimi shoshish kerak emas. Orqada ham bitta bor ekan. O, brat. Onangga salom ayt. Bu yoqda bitta o'tirgan bo'lar, bu yoq bu yoqda. Tinch ekan hozircha. 6ta. 24% jon. O'qlab. 4 ta qoldi. Shuni bosib qo'yib sekin yuraveraydi. Ko'rsatishga ulgurmasligi mumkin. Давай. O. Ну, нормальный. Chidasa bo'ladi bu yog'iga. Sekin shoshmaymiz. Hech kim yo'qmi? Shu raundni olishim kerak. Orqadan hech kim yo'q. 1ga 1 qoldim. 16 ta raund o'ynaganman. Orqadan hech kim yo'q. Bitta joyda o'tiribdi-da. Yo, baribir. Ye. Mana. Mana. 32ga 1 o'zim. Okalar, shu bilan videomiz tugadi. Agar kanalimizdagi videolar yoqsa, kanalimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni sizlardan so'rayman. Kommentariyalarda o'z fikrlaringizni ham yozib ketishinglarni so'rayman. Xayr, salomat bo'linglar.